Assalomu alaykum, assalomu alaykum yuqorida jamoasi kanali obunachilari hamda kanalimizga obuna bo'lsa turib tomosha qilib turgan do'stlar, sizlar bilan yana bir bor uyga tashrif qog'oz orqali ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Do'stlar, bu safargi manzilimiz Andijon viloyatining Andijon shahrining markaziga, poyezd vokzalining yoniga bo'lyapti. Sababi bugun Minovarxon ayamizning tavallud ayyomlari ekan. Shu munosabatdan musofirdan farzandlari minoja topamiz. Qolaversa, mana shu yerdagi jamiki farzandlar nomidan ajoyib tabriklar uchishga harakat qilamiz va yaqinda dadalarning tug'ilgan kunlari o'tib ketdi. Ularni ham qo'shib bir tabrik qilamiz Andijon bilan birgalikda. Assalomu alaykum hammaga. Hozir qo'ldan kelgancha kirib tabriklab chiqishga harakat qilamiz. Kamchiliklar uchun oldindan uzr. Sizlarga ham yoqsa, video yoqsa, like, kommentariyalarni yozib, do'stlarga ulashish esdan chiqmasin. Biz sizlar uchun xizmatdan charchamiz. Albatta do'stlar, uyga tashrif buyurasiz. Shu mana ekranda chiqib turgan nomerlarga bemalol murojaat qilasizlar. Demak, sizga tashrif buyurasiz. Navbatdagi sonda biz boshlaymiz. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onam. Suyanganimda xumorim, ko'zimning nuri onam bo'l. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onam bo'l. Suyanganimda xumorim, ko'zimning nuri onam bo'l. Menga oltinlar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri onam bo'l. Qalbimda tilagim bizga qarshi chopdi lan joylar. Alloh taolaning kiyim tartibi hammalarga tinchlik, tuzimizlar. Rahmat Xudoga shukr. Assalomu alaykum onajon. Onajon oldingizga to'ling. Avvalan bor turgan yangingizdan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Onajon sog' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'rishni, jamiki farzandlaringiz, yaqinlaringiz baxtiga sog' salomat bo'ling. Shu musofada farzand bor. Joy topamiz. Bugun onajonim tavallud ayyomi, afsuski safarda bo'lib, oldilarda bo'lib, bag'rimizga bosib tabriklash nasib qilmadi. Xudo xolsa keyingi yillarga nasib qilsin. Shu farzandingiz nomidan keldik. Mana shu jannatdan onam gulini bitta qarsilaring bilan onajonimizga topshirib qo'ysiz. Yo'mizo bu onajon. Va albatta tog'ajon, sizni ham tug'ilgan kuningiz yaqin o'tib ketibdi. Shunga qizingiz aytdi. Otani ham tabriklab qo'yardi. Shu qizingizni oxirida Qur'on kitobini bo'larmi? Sizga ham topshirib qo'yamiz. Bilan sog' bo'lib, xudo xolsa bormagan bo'lsalaring, shuni haqiqiysiga borib, tavoblar qilib, hoji ota, hoji ona bo'lib yurishini nasib qilsin. Bu albatta bayramlarimiz mana bunda shirinliklarsiz bo'lmaydi, onajon. Mana bu shirinligimizni ham farzandingiz nomidan turganingizga. Albatta, muazzam tavsiya ham. Assalomu alaykum onajon, sizga sizga albatta bayramlar tabriklab, sizga ajoyib podagalar, jon kishiga, mana shu podagalar ham farzandlaringiz, jonlaringiz nomidan qabul qilamiz. Xudo umringiz uzoq bo'lsin, tanjonangiz sog' bo'lsin. Mana shu o'tirishdan hech ham ko'z tegmasin. Xudo xohlasa, onajonimizni yuzga kirib yubileylardan, qatorimizdan kam bo'lmasin. Mana shunday qilib nishonlashaylik, jon. Barchamizga nasib qilsin deb qolamiz. Albatta, xudojon endi esdalik uchun syomkalar qilyapmiz. Albatta, bu videoni qizingiz ko'rib turibdi, qolaversa ko'p yurtdoshlarimiz xohlab turibdi. Shunga bir ikki og'iz qizingizga duolar, gaplar bo'lsa, yo'llab qo'ysangiz, albatta ko'rib xursand bo'ladi. Olib turarasizlar. Qani marhamat, keyin onajonimiz sizda. Ömriga rizqiga Alloh o'zi baraka bersin. Do'st düşmanchi yuzi yo'q bo'lar. Hamisi do'stga zor, düşmanga har nomardga muhtoj bo'lmasin. Do'st düşmanchi yuzlari yo'q bo'lar. Bola chaqasini orzu avasin. Allohu akbar. Rahmat o'zi joylab aytgansizsin, tanjon sog' bo'lsin. Mana shu farzandingiz baxtiga siz ham hamisha sog' salomat bo'lib yuravering. Onajon, bo'lmasa sizdan ham farzandingiz uchun qolaversa kelgan mehmonlarga ikki og'iz gaplar bo'lsa, esdalik bo'lib qoladi. Allohu akbar, rahmat onajon, umringiz uzoq bo'lsin, rahmat kattakon. Rahmat. Rahmat onajon. Rahmat onajon. Aytganlar kelsa, kelgan mehmonlardan onajonimizga ikki og'iz tilaklar bo'lsa, albatta esdalik bo'lib qoladi. Bemalol mana xohlovchilarni eshitamiz. Kimdan? Tanish kelibsiz mehmonlar. Bugungi Yevropa pandemiya ko'p ketgan. Xudoya
bu yaşlardan yana iki düştasını görsün, bolların orzu havasını görsün, ilol. Bu da min yılçılığı değildi. Hemişe mihir okubat yok olmazsa. Hemişe tancağını soğuk olup, loçun eken bile. Şimdi hocalar gibi oruçluyum nasıl kısım. Min hoca tanıyım, tancağını soğuk olup, aşağıdan da inoyum. Hop geller, yaş güller gibi nasıl kısım. İlahi, rahmet. Rahmet ona cahit gelsin, rahmet, salamat olun. Ama hocalar sevdiğiniz olsun. Kepsiler, bolların kepsiler sinirler. Bu sinimi tutuyan günü minajat handiyan tancanı salgınsın. Ahmetlerini versin. Bu sinim 100 yaş kirsin. 100 yıl kirip, 100 ay yüzünü körsülükke Allah nasip kirsin. Ümre hacilerde, ülkem bilen bile daşı boş ülkem nasip kirsin. Kudacılığı minçili sinimi yan tutuyan günü buldu. Gelesin yan tutuyan günü buldu. Kudacılığı uzun ıskları bala tutsun. İlahi, rahmetan hocam. Mersin salavatı etsizden salam olsun. Allah'a emanet olsun. 100 yaşlı. Rahmet getirdim, salamat böyle. Onunca senden yaşlarınız mı? Bol, habobdur. Rahmet hocam, rahmet salamat. Ahmet ile mi? İşler ile bir yerler gelsin. O bulan. Ayet geleneğe gelsin, salamat böyle. Şimdi anacan, farzan dizinin namıdan acaba bir tabi koşumuz var. Maaş koşuldu. Musafir dedi, kızın namıdan. Bu yüzyıl bize gitsin, o zaman kısas fazla. Kabul okuyuz. Merhaba. Vafasın parlıyız nur. Yıllarımda zorluyız nur. Umidlere kesilgen. Jamiki onlarımız hemşire sağ salamat bolilar. Biz farzandlarga dua qilishdan hech qachon charchamanglar deb qolamiz. Menimcha hammadan tabriklar eshitdik, qo'shiqlar eshitdik. Esdalik uchun ajoyib rasmlarga tushib qolamiz. Navbat fotosessiya.
Onajon yana bir borcha qanday bilamiz? Hozir bizni biz bilan aloqada qilgan bo'y, Mirzodopani o'zlari aloqada ekan. Hozir Mirzodopani ikki og'iz onajonlar uchun tabriklaylar bo'lsa eshitib qolamiz. Assalomu alaykum. Opajon. Opa. Yaxshimisiz? Rahmat onajonimiz ikki og'iz tilak qilasiz endi mana. Assalomu alaykum onajonim. Kimga kimizdir aytdim. Yo'q. Bu yerda ayol sog'ol. Nima sezdingiz? Hozirgi borishni nasib qildi. Rahmat katta ajon. Opajon, sizga sog' bo'ling. Siz eson-omon shu oilalaringiz, yaqinlaringiz bariga qaytib kelish nasib qilsin. Salomat bo'lasiz. Ovar, bitta gap. Xo'p, onajon, yana bir borishni qalbingizdan bo'lmasin. Mana shu kunuz qanday bo'lsa chiroyatingizni o'tsin, xudo xohlasa. Biz keyingi yillarga to'lgan kunizda shu musofirdagi farzandlaringiz bilan birgalikda nishonlash nasib qilsin deb qolamiz. Biz yerda chiroq duo qilib berasizlar, biz qaytamiz. Yo, sanjoyingiz sog' bo'lsin. Allohim omadlaringizni qo'shganingizdan qo'shakar. Allohim hamisha mushkillaringizlar oson bo'lsin. Hamisha el yurt oldim yuzlaringizga. Allohu akbar. Salomat bo'linglar, yaxshi duolar. Xo'p, do'stlar, mana ko'rdilaringiz, navbatdagi yurtdosh bo'yog'imiz ham o'z poyoniga yetib bormoqda. Menimcha biz jo'yatgan insonlar, biz tomosha qilib turgan insonlar sizlarga yoqdigan umiddamiz. Agar qanaqadir kamchiliklar bo'lsa, albatta uzr so'rab qolamiz. Siz ham bunga tashrif loyihasi bo'yicha murojaat qilmoqchi bo'lsangiz, shu ekranda chiqqan nomerlarga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Sizning o'rningizga borib, yaqinlaringizni xursandchiligiga yanada xursandchilik qo'shib kelishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlarni keyingi yurtdosh bo'yog'imizda ko'rishguncha omon bo'linglar. Sog' bo'linglar.